Toshkentda qiz yonib ketgan uyi uchun pul yig'di va ko'p o'tmay o'ziga qimmatbaho mashina sotib oldi. 4-5 kundirki, ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida ushbu mavzu qizg'in muhokama qilinmoqda. Tarmoqlardagi video xabarlarda 19 yoshlar atrofidagi Anora Shagayeva ismli bloger o'z sahifasi orqali chiqish qilib, uyi yonib ketgani sababli onasi bilan boshpanasiz qolganini aytgani aks etgan videolar tarqaldi. U o'z sahifasida tarmoq foydalanuvchilaridan moddiy yordam qilishlarini aytib murojaat yo'llagan va karta raqamini yozib qoldirgan. Qo'lingizdan qanaqa yordam kelsa, menga yordam bersanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Hozir oyim og'ir ahvoldalar, больницаga olib borib, yotqizib keldim. Qiz yong'indan so'ng mablag' yig'ishini e'lon qilib, go'yoki uysiz qolgan oilasi uchun saxiy insonlardan yordam so'ragan. Ko'plab nashrlar qizning ayyorona mahoratiga aldanib, odamlar ommaviy ravishda pul o'tkazishni boshlaganini yozishdi. Bunda saxovatpeshalikka ko'plab blogerlar ham qo'shilgan. Ularning miqdori millionlab, ba'zilari 10 million so'mgacha yordam tariqasida pul o'tkazma qilgan. Ammo ko'p o'tmay qiz o'z sahifasiga tabriklasangiz bo'ladi. Men 19 yoshimda o'zimga yangi mashina xarid qildim deb video joyladi. Tabriklasanglar bo'ladi. Men 19 yoshimda o'zimga mashina xarid qildim. Shundan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda janjal chiqdi. Xayriya qilganlar qizdan tushuntirish va pulni qaytarishni talab qilishmoqda. Ba'zi fuqarolar Ichki ishlar vazirligiga bloger Aziza Shagayeva fuqarolarni aldagan holatda pul yig'ish holatlari ustidan ariza yozishgan. Voqeaning bunday tus olganini ko'rgan ko'plab ehson qilganlar izohlarda bildirishdi. Kimdir 100 ming so'mimga rozi emasman deb izoh qoldirgan bo'lsa, yana kimdir bolalarimga kiyim olaman deb yiqqan pulimdan tashlagan edim deb yozib qoldirgan. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining katta qismi bunday firibgarlar sabab endi insonlar haqiqiy ehsonga muhtoj bo'lganlarga ham ishonmay qo'yishlarini aytishmoqda. 19 yoshli bloger bu izohlar ortidan 2 kun avval o'z sahifasiga post joyladi-yu, ammo ko'p o'tmay o'chirdi. O'chirilgan postning mazmunida u hayp ortidan bu ishlarni qilgani, ammo ehson pullarni uyi uchun sarflaganini iddao qilgan. U nafaqat o'zbek ommaviy axborot vositalarida, balki Qozog'iston telekanallarida ham chiqib, mashhur bo'lganidan mamnunligini bildirgan. Oradan ko'p o'tmay qiz sahifasi orqali yana chiqish qildi. U navbatdagi murojaatida qimmatbaho rusumli mashinani o'zi emas, balki tanishi olib berganini aytdi. Bitta tanishim olib bergan, kim olib berganini sizlarga aytishga do'ljim emasman. Xullas, qizning gaplari bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Deylik, bloger qizning uyi haqiqatan ham yonib ketgan va u xalqdan ehson qilishlarini so'rashga majbur bo'lgan. Lekin oradan ko'p o'tmay qiz maqtanib sahifasiga qimmatbaho mashinani olganini joyladi. Holat keskinlashgandan so'ng esa mashinani tanishim olib berdi deyishga o'tdi. Ammo masalaning boshqa tomoni ham bor. Qaysi boshpanasiz qolgan odamning ko'ngliga shunday og'ir kunlarda mashina olish kelar ekan degan savol boshqa insonlar kabi bizni ham o'yga solmoqda. Tarmoq foydalanuvchilari uysiz qolgan bloger qizning qimmatbaho mashina olib bera oladigan tanishi bor ekan-u, ammo nega uy ta'mirini ham o'z zimmasiga olmadi? Nega yonib ketgan uy uchun pul yig'ilgandan so'nggina mashina olindi degan savollar bilan izohlarni to'ldirishmoqda. Mazkur holat bo'yicha Zamonuz Ichki ishlar vazirligi bilan bog'landi. So'rovimizga ko'ra Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohrux G'iyozov quyidagicha izoh berdi. Bu ayol chaqirtirilgan ichki ishlar organlariga bilan suhbat o'tkazilgan. Aynan o'zini podpischikini oshirish maqsadida ijtimoiy tarmoqda moddiy bir ma'lum manfaatga ega bo'lish maqsadida bu ishni amalga oshirganligini aytgan. Lekin hozirgi kunda bizda u ayolni harakatlari ustidan murojaat kelib tushmagan hozirgi vaqtga qadar. Agarda murojaat kelib tushadigan bo'lsa, uni harakatdan norozi bo'lib fuqarolar o'zini demak qandaydir moddiy manfaatlari buzilganligi haqida murojaat kelib tushsa, biz albatta bu bo'yicha ko'rib chorasini ko'ramiz. Lekin aynan hozirgi vaqtga qadar u bilan faqatgina tushuntirish ishlari olib borilib va demak bunday tadbirlar jamoatchilikni sun'iy shov-shuviga sabab bo'lishi va keskin salbiy munosabatiga sabab bo'lish haqida tushuntirishlar olib borilgan.